Kadastrda faqat erkaklar ishlaydi deyishsa ishonmang. Davlat kadastrlari palatasida 7000 ga yaqin kadastrchilar faoliyat yuritsa, ularning 1000 ga yaqinini ayollar tashkil etadi. Bugun Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumani filialiga tashrif buyurdik. Qatlovda erkaklar bilan birgalikda ayollar ham ishtirok etishadi. Ularning faoliyatlarini bugun kuzatamiz. Qani ketdik. Bugungi kunimda ish rejamda qatlovga chiqish jarayonimda Farovon mahallasi O'rgizor ko'chasida 7-poligon berilgan. Birinchi o'rinda qo'limda kartam bo'lishi kerak. Xonadonlarni ko'rib, o'zgarish bor yo'qligini ko'rishim uchun abrislarim, foydalanish uchun berilgan sumkamiz bor. O'shanga ish qurollarimni joylashtirib, qatlov jarayoniga yo'l olaman. Har kuni qatlovga chiqqan jarayonimizda bejikka taqib olamiz. Fuqaro ham e'tiroz bildirmaydi. Chunki tashkilot tomonidan borilganligimizni biladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Belgilangan reja grafik bo'yicha 4 ta guruh bo'lib kelganmiz, 4 ta guruh 4 ta ko'chaga tushamiz. O'rgizor ko'cha, Nurdiyor ko'chaga yoshlarim, Baraka ko'chaga hokim yordamchi. Shu 4 ta ko'chadan boshlaymiz. Yaxshi bo'lsa, boshlaylik. Bugun haftaning juma kuni, demakki milliy liboslarimizda qatlovga chiqqan kadastrchilarimizni fuqarolar o'zgacha tabassum bilan qarshi olishmoqda. Yoshlikda esladim. Biz ham qanday yurgandik, sochlarimiz maydalab o'rib. Ba'zi chiroyli o'zimizdan chiroyli milliy liboslar, to'g'rimi? Qatlov qilib olamiz endi xonadoningizni. Maylimi? Uyingizda hamma hujjatlaringizni olib chiqsangiz, ko'ramiz, o'zgarishi bor yoki yo'qligi bo'yicha o'zgarishlarni kiritib, ma'lumotlarni UZCARD tizimimizga kiritamiz. Start yaxshilab. Mayli, xo'p, xolos, sog' bo'ling. Fuqarolar qanaqa qabul qilishyapti kadastrchilarimizni? Davlatimiz tomonidan mana shunday yaratilgan imkoniyatlardan foydalangan holda xalqimiz juda xursand. Negaki bu necha oylardan beri, necha yillardan beri kutishgan o'zlarining xursandchiligi. Namaz aka, qizil hududingiz bor ekan sizda. Manzilingiz Farovon mahallasi Tinchlik ko'chasi 22. Qizilingizni biriktiramiz. Hozir hamma o'lchov ishlarini amalga oshirib olamiz, xo'p? 4 metr. Shu yerda turibmi yog'ini? 820 30 devorga qo'shiladi. 180. Yaratilgan imkoniyatdan mamnunmisiz? Biz albatta xursandmiz. Yer uchastkamiz 12 sotiga edi. Buni 6 sotiga qizil edi. 6 sotiga qonuniy edi. Mana prezidentimiz qaror chiqaribdi. Rahmat, minnatdormiz. Ikkita o'g'il farzandim bor. Mana shu uy-joy qurolmay, o'sham o'ylanib yurdik. Mana hozir endi qonuniy qilib o'zimizga biriktirib berilsa, xudo xolasa, bolalarga uy-joy ham bo'ladi. O'lchov ishlarini davom ettirishyapti, lekin qatlovda yurgan boshqa guruhimiz ham bor. Hozir ularni qanday ishlarni amalga oshirishayotganini kuzatamiz. Ketdik. Ismi nima? Begali aka. Ikkinchi marta kelishimiz. Bularning shu qonun ijrosidan xabarlari bormi? Bor, lekin bularga telefon nomer yozib berganmiz. Hozir bularga murojaat qilolmadi shekilli. Menimcha baribir qatlovdan o'tkazish kerak, Baribir to'g'rimi? qatlovdan o'tkazib, UZCARD tizimiga kiritib ketishimiz kerak baribir. Mayli, shunday fuqarolarimiz bo'ladi. Bunaqa holatlar bo'ladimi? Masalan, bu xonadonga ikkinchi marta kelishimiz. Bu ko'chani bugun yakunlab olamiz. Lekin shu xonadon uchun yana kelishimizga to'g'ri keladi-da. Xonadonida bo'ladigan, ammo e'tiroz bilan qabul qiladigan xonadon egalari ham bo'ladimi qatlov davomida? Bunaqa xonadonlar ham chiqadi orada. Ba'zilari o'zlari xohlamaydi. O'lchov ishlarini olib borishga sharoit yaratib bermaydi bizga. Shu sababdan biz o'sha xonadonni qatlov jarayonini o'tkaza olmaymiz. Hozirgi kirgan xonadonimizda fuqaroning o'z boshimcha egallangan yer maydonida unda qurilgan bino shartlari mavjud emas. Lekin UZCARD elektron tizimiga kiritiladi. UZCARD tizimiga kiritish uchun fuqaroning ma'lumotlarini biz kiritib ketamiz.
majbur bo'lamiz bunga ham yana kelishga. Ikkinchi marta kelishimiz o'zi. Masalan, bitta mahallaga 10 kun belgilangan bo'lsa, reja grafik bo'yicha xonadon egalari chiqmaganligi yoki nizoli holatlar bo'lganligi bitta mahallada bir hafta 10 kun muddatdan o'tib ketishiga sabab bo'ladi. Hamma o'zini mahallasini qaysi kunga tushishini ko'rib bo'lgan. Ertalabdan telefon qilib, bugun biz mahallaga kelasizlarmi deb, lekin xabari yo'q, mana bunaqa holat bo'yicha 10 kun, 15 kun ularning muddati o'tib ketganligini. Kadastr olib chiqing deb chaqirsam, eshik ochib itini chiqarib yuboribdi. Keyin o'zi chiqib kelyapti. Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanidagi kadastrchi ayollarimizni syomkaga olgunimizga qadar Piskent tumanida ham bo'ldik. Piskent tumanida kadastrchi ayollarimiz eng ko'p faoliyat yuritadigan filial hisoblanadi. Ular haqida qiziqsangiz bizni kuzating. Fuqarolar qiynalishi kerak emas, fuqarolar uyda o'tirish kerak. Biza joyiga chiqib, uyga borib, xatlov ishlarini olib borib, o'sha nima muammosi bo'lsa, o'sha oshiqcha yeri bormi, o'sha o'zboshimcha egallangan yer maydonida qurilgan bino inshootlarini xatlovini o'tkazib, mana kamerali xonada kelib qolgan ishlarini mana shu tizimga yuklayotdik, e'tirof degan tizimga. Kadastrchi ayollarimiz har bir viloyatlarimizda bor. Hozir esa Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahriga yo'l olamiz. O'zimizni milliy liboslarimiz baribir boshqacha, baribir chiroyli, xursand bo'lib kutib olishdi bugun. Jamiki ayollarni mana shu bayram bilan tabriklab qolamiz. Familiyani bayram bilan. Kadastrchi ayollarimizga bayram muborak bo'lsin.